Prezident Mirziyoyevga o'tgan oy Germaniyaga tashrif buyurgan payt ko'rsatilgan ehtirom va ochiqlikni hammamiz ko'rdik. Bu ko'p jihatdan O'zbekiston joriy rahbarining islohotlar kun tartibi bilan bog'liq. Ammo Yevropa poytaxtlarida Markaziy Osiyo rahbarlarini hamma vaqt ham ana shunday ochiqlik bilan kutib olishmagan. Masalan, bundan chorak asr muqaddam Prezident Islom Karimovning Buyuk Britaniyaga tashrifiga hozirlik ko'rilayotgan payt vaziyat butunlay boshqacha edi. Londondagi Buyuk Britaniya Milliy arxivi yaqinda oshkor qilingan hujjatlardan ana shu tashrifning parda orqasiga doir ayrim qiziq tafsilotlarni bilib olishimiz mumkin. Arxiv hujjatlardan Islom Karimovning Buyuk Britaniyaga tashrifini tashkil etish o'sha paytdagi bosh vazir Jon Mejer diplomatlar uchun oson bo'lmagani anglashiladi. Chunki Islom Karimovni qabul qilish hali o'sha vaqtdayoq har qanday muxolifatga toqatsiz qattiq qo'l rahbar sifatida tanilib ulgurgan siyosatchi bilan qo'l siqib ko'rishishni anglatar edi. Mana, Foreign Office yoki Britaniya Tashqi ishlar vazirligi 1993 yilda Londonga investitsiyalarni jalb etish uchun kelgan O'zbekiston hukumati a'zolari bilan bog'liq so'rovga qanday javob bergan? Ohang juda ham ko'tarinki bo'lmasligi kerak. Mustaqillikdan keyin inson huquqlarining ahvoli yomon bo'lgani vajidan O'zbekiston uchun mablag'lar cheklangan. Ammo Jon Mejer hukumati Karimovning tashrifini tashkil etish borasida bir tomondan o'zbek diplomatlari, ikkinchi tarafdan esa O'zbekistonda biznes qilishga oshiqayotgan Britaniya tijoriy doiralarining bosimi ostida qolayotgan edi. Britan diplomatlarining yozishmalaridan ma'lum bo'lishicha, o'zbek bankirlari Karimov Buyuk Britaniyada qabul qilinmas ekan, sizlar bilan ishlay olmaymiz deb ochiqchasiga aytishgan. Bu shantajmidi? Derek Thomasning so'zlariga ko'ra, yo'q. Men bunda hech qanday shantajni ko'rmayapman. Bu shunchaki bozor instinkti deb yozadi Britan diplomati. Bu borada dunyoga o'zining moliyaviy qudrati va turli tuman fitna nazariyalar orqali tanish bo'lgan Rothschild bankining Karimov tashrifini amalga oshirishda o'ynagan roli juda ham qiziq. O'zbekiston oltiniga ko'z tikkan Rothschildlar bosh vazir Jon Mejerni Islom Karimov bilan uchrashuvni tezroq o'tkazishga chaqirishadi. Biz uchun muhim masala oltindir. Shvetsariya va Germaniya banklari O'zbekiston oltini bilan bog'liq ishlarda bizdan ancha o'zib ketishdi. Ular bu yerga bizdan oldin kelishgani uchun emas, balki Shvetsariya va Germaniya hukumatlari Karimovni qabul qilishdi va unga o'zi istagan e'tiborni ko'rsatishdi. Islom Karimovning Buyuk Britaniyaga birinchi va oxirgi tashrifining yana bir qiziq jihati mintaqaviy raqobat bilan bog'liq. Gap shundaki, Karimov Londonga otlangan 1993 yilda uning yaqin do'sti Qozog'iston prezidenti Nursulton Nazarboyev ham tezroq Buyuk Britaniyaga qadam qo'yishni orzu qilayotgan edi. Ammo bu ikki tashrifning qanday tashkil qilingani Karimov hamda Nazarboyev o'rtasidagi munosabatlar unchalik ham do'stona bo'lmaganini ko'rsatadi. 1993 yil yozida Britaniya bosh vaziri Jon Mejerning shaxsiy kotibi Rodrik Lyon Qozog'iston tomoniga rasmiy safarga shoshilmay turishni maslahat beradi. Uning yozishmasidan anglashilishicha, agar Nazarboyev o'sha yilning kuzida norasmiy safar bilan kelsa, Britaniyaning Qozog'istondagi tijoriy manfaatlarini hisobga olgan holda bosh vazir Mejer u bilan qisqa uchrashuvga rozi bo'lgan. Ammo bu Qozoq tomonini qoniqtirmaydi va alaloqibat Britaniya tarafi Nursulton Nazarboyevni hukumat mehmoni sifatida taklif qiladi. Ammo O'zbekiston rahbari Islom Karimov bundan xabar topgidek bo'lsa, xafa bo'lishi va hatto Britaniya Tashqi ishlar vazirligi kotibining so'zlariga ko'ra, o'zini haqoratlangan ham deb hisoblashi mumkin edi. Agar bosh vazir Nazarboyevni taklif qilsa, uning Markaziy Osiyodagi raqibi O'zbekiston prezidenti Islom Karimov o'zini haqoratlangan his qiladi. Garchi bizning O'zbekistondagi tijoriy manfaatlarimiz hali Qozog'istondagichalik bo'lmasa-da, ular sezilarli salohiyatga ega. Ammo Britaniya Tashqi ishlar vazirligi kotibining nazarida vaziyatni yumshatish yo'li bor edi. Karimov Nazarboyevning rejalaridan xabar topmasdan turib, biz unga aniq kun taklif qilish bilan vaziyatni yumshatishimiz mumkin. Uzoq davom etgan maslahatlashuvlardan so'ng Britaniya bosh vaziri Jon Mejerning idorasi Karimov bilan 1993 yil noyabrida ishchi tushlik o'tkazish, Nazarboyevni esa 3 oy keyin 1994 yil martida rasman qabul qilishga qaror beradi. Britaniyalik tarjimon Toni Bishopning yozishicha Karimov tashrifdan mamnun bo'lgan. Bunga sabab
Britan tomonining inson huquqlariga unchalik ham katta e'tibor qaratmagan edi. Aminmanki, Karimov o'zini inson huquqlari haqidagi savollar bilan bezovta qilishmagani uchun ham minnatdor bo'ldi. Toni Beshib O'zbekiston rahbarining Rossiya bilan bog'liq xavotirlari haqida ham yozadi. Uning so'zlariga ko'ra, Islom Karimov ruslardan shubhalangan. Karimovning fikricha, ruslarning O'zbekistonga va shaxsan uning o'ziga qarshi dushmanona rejalari bo'lishi mumkin. Karimov ishonadiki, o'zbeklar uchun yagona najot Rossiyaga qaramlikni kamaytirishda. Britaniyada oshkor etilgan hujjatlar G'arbning Markaziy Osiyo, xususan uning yakka hokim boshqaruvchilar bilan munosabatlarining o'ziga xos jihatlarini namoyish etgan.